Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun birgalikda biroz o'tmishga qaytamiz, chunki Gollandiyaning Wijkenzee shahrida bir kun tanaffus va biz dam olmagan holatda partiyalarni ko'rishda davom etamiz. Lekin biz o'tmishdagi partiya Nodirbek Avsatorovning yoshligiga qaytamiz. Hali u paytlarda u yulduz bo'lmagan paytlarga. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 2021-yilda bo'lib o'tgan Jahon Kubogiga qaytamiz va unda bizning hamyurtimiz bor yo'g'i 16 yoshda edi. Hali yulduz emasdi, ko'pchilik uni tanimas edi. Shunga qaramasdan Jahon Kubogini 1/32 bosqichiga chiqishga uddasidan chiqqan va unda o'sha paytlarda va hozirgi kunda ham top shaxmatchi, elita shaxmatchi qatoriga kiradigan Anish Giriga to'qnash kelgan edi. Va tabiiy holki ushbu shaxmatchi Nodirbek Avsatovga to'qnash kelgandan keyin bizning hamyurtimiz yaqqol outsider sifatida qatnashayotgan edi. Tasavvur qilib ko'ring, jahonning eng top yulduz shaxmatchisi hamda hech kimga tanish bo'lmagan 16 yoshlik yosh bola bir-biriga to'qnash kelmoqda va Nodirbek lekin shunga qaramasdan o'sha paytlarning o'zidayoq unda chempionlik ruhi borligini ko'rsatishni uddasidan chiqdi va hozir birgalikda qanday partiya va qanday natija bo'lganligini hozir bilib olamiz do'stlar. Sizda shaxmatni yaxshiroq o'rganish istagi paydo bo'ldimi? Lekin shu bilan birgalikda sizning vaqtingiz yo'qmi? Bu holda ushbu onlayn kursim aynan siz uchun mo'ljallangan. Siz ishingizdan chalg'imagan holatda yoki bo'lmasa o'qishingizni tashlamagan holatda uyingizda o'tirganda shaxmatni yaxshilab o'rganishingiz imkoniyati paydo bo'ldi. Ushbu kursim hammasi onlayn formatda o'tiladi. Kursim yordamida siz 2-razred shaxmatchi darajasiga ham erishishingiz mumkin bo'ladi bemalol. Ushbu kursni xarid qilish uchun pastdagi ssilkaga kirib, Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Klassik yo'nalish bo'yicha ikkala partiya ham durang darajasi bilan yakunlandi va endi ishlar buyog'iga tie break bahslariga o'tishi kerak edi. Tie break bahslarining birinchi partiyasida Anish Giriga tushdi oq figula va birinchi urushni E4 bilan boshlab berdi. Gollandiyalik shaxmatchi E6 va bizda fransuzcha himoya yuzaga kelmoqda. Tarash varianti almashilgan holatda fil B5ga orqaga qaytmoqda fil A2ga. Bularning hammasi yo'q do'stlar. Va ot bo'yicha filga hujum, fil orqaga olib qochmoqda. Nodirbek Avsatorov manzilda Anish Giri qisqa rekruva qilishni ma'qul topdi. Endi D5dagi piyodani olmaslikka qaror qildi. Agar oladigan bo'lsa, shu vaziyatda Ferz uradi D5 urushdan keyin ot F6ga chiqadi Ferzga hujum qilgan holatda. Keyin esa fil yana o'yinga chiqadi. Yabir bor Ferzga hujum qilgan holatda va ko'rmoqdamizki, 3ta urushni Ferzdan olib qochishga sarflash kerak va o'z navbatida rivojlanish juda ham orqada qolib ketadi oqlar. Albatta bu narsa pozitsiyani yomonlashishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun shunchaki piyodani olmaslikka va o'yinni davom etishga qaror qildi. Partiyada qisqa rekruvga qildi Anish Giri. Va sekin asalgan vaziyatda ham otni D4ga yurmoqda. Lekin bir yashirin bir ayyorona variant ham bor edi. Misol uchun filini D3ga yurish mumkin edi mana bunday tarzda. Va hozir nima kerakligini ko'rib o'tamiz. Qisqa rokirovka qiladigan bo'lsa, endi o'sha vaziyatda qolar. Bu holda H7 katagi kuchsiz holatda qolishi mumkin bo'ladi. Qaysi vaziyatda filni qurbon qilish mumkin? Keyinchalik ot G5ga, ferz o'yinga chiqadi H5 katagi. O'z navbatida qoraylikdagi fil ham qurmoqdamizki, o'sha tarafga qarab turibdi shohning qanotiga va qaysi variantlarda hujum qilish imkoniyati paydo bo'lishi mumkin, ya'ni qulay bo'lgan vaziyatning o'zida yo'q. Lekin Anish Giri ursa bunaqa yurishni qilmadi partiyada. Shunchaki otini D4ga yurmoqda va almashtirishga harakat qilmoqda figurlarni. Fil E3ga, A6 va figurlar doskani tark etdi. Ferz, hattoki ferzlar ham va rux B8 yurishi hozir B piyodasiga hujum. Shuning uchun otni B6ga yurmoqda Anish Giri va Nodirbek yana bir bor F5 filni olib chiqqan holatda piyodaga hujum qilmoqda himoya va A5 yurishi hozir A4 yurishi xavf solmoqda. Keyinchalik B2 katagidagi piyoda hujum ostida qolishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun oldindan himoya qilmoqda B1 guruh holda Anish Giri, A4 yurishi, ot C5ga, A piyodasi hujum ostida himoya qildi Nodirbek Avsatorov. Filda 3ga, rux A5ga yurmoqda, otga hujum qildi Nodirbek Avsatorov va figurlar almashmoqda shunchaki va ot D7 katagiga yurgan holda ruxga hujum qilmoqda. Rux qochdi E8 katagiga. C4 yurishi piyodalarni shunchaki sipochkasini buzish maqsadida. Lekin Avsatorov hozircha olishga shoshilmayapti, balkim oldinga qarab yurmoqda. D4 yurishini qilmoqda. Va himoya qilingan proxodni piyodani hozir qilish maqsadida. B4 yurishi proxodni olish, javobni olishdan keyin esa rux A2 katagiga ichkariga qarab kirmoqda Nodirbek sekin asarlik bilan. Ot C5ga rux E2 yurishi hozir F piyodasi hujum ostida, shuning uchun himoya qilmoqda otni D3 yurgan holda. Ot D6, keyinchalik otni E4 katagiga olib kelib, yana bir bor bosim qilish maqsadi bor, mana bu F2 katagida. Shuning uchun Anish Giri darhol ruxlarni almashtirishni harakatini qilmoqda. Ot E4 yurishi F piyodasi hujum ostida, shuning uchun ruxlarni almashtirmoqda Anish Giri. Rux E1ga otga hujum va himoya shunchaki. Ushbu vaziyatda
Aynen şekilde için albatta eng yaxshi yurish shunchaki F3 yurishni qilib otni chiqarishga harakat qilish kerak mana bu yer to'rkatagidan. Lekin aynen shekilde boshqacha variantni tanlamoqda, ya'ni J4 yurishni qilmoqda. Va zivok qilmoqda. Ot J5 yurishdan keyin bu narsa ma'lum bo'lmoqdaki F3 katagida vilka bor shohga hamda ruhga. Shuning uchun shohni nima qilish kerak? Olib qochishga majbur. Olib qochgandan keyin esa Nodirbek FJ yurishidan keyin shunchaki bitta ortiqcha sog'lom piyodaga ega bo'lmoqda va o'z navbatida F3 katagida juda ham yaxshi stoyanka paydo bo'lmoqda otga. Barsada Anirgiri xatolikdan keyin J3 kirmoqda shohini, ot F3 ga feroxga hujum va keyinchalik ruhda 2 yurishdan keyin ko'rmoqdamizki, otning holati ham o'qlarning kunchalik ham yaxshi emas va o'z navbatida piyodalarning juda ham kuchsiz holatini ko'rmoqdamiz. Nodirbekda uje ustunlik bor pozitsion jihatdan. Hamda bitta ortiqcha D piyodasi ham juda ham kuchli bo'lishi mumkin. Kelajakda oldinga qarab ketmoqda. Mana vaziyatdan yash girish J4dagi piyodani olib, otga hujum qilishga harakat qilish kerak edi, lekin barsida unday bo'lmadi. Ruhini E3ga olib keldi. Mana bu D piyodasi alijkiriga yoqmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun birinchi uni yo'q qilib, keyin J piyodasi bilan shug'ullanishni harakat qilgan bo'lishi mumkin, maqsad qilgan bo'lishi mumkin. Lekin partsada H5 yurishini ko'zdan qochirmoqda Anirgiri. Nodirbek aynan mana shu yurishni qilmoqda. Hozir muammo nimada? Gap shundaki, ushbu D piyodasini ruh bilan ham olish mumkin emas, ot bilan ham olish mumkin emas. Ruh bilan oladigan bo'lsa, u holda H4 yurishi bilan mana bunday shoh, shohni misol uchun J piyodasini uradigan bo'lsa, u holda ot E5 mana bunday yilka bor. Agar shohni J2 ga olib qochadigan bo'lsa, u holda ot E1 ga mana bunday yana yilka bor. Ruhni yo'qotib qo'yishga to'g'ri keladi. Agarda oti bilan oladigan bo'lsa, unda ham xonarli holatlar yo'q og'lar uchun. Mana bunda yoqimsiz yurish bor otda to'rga. Keyinchalik vilka berish maqsadida F5 katagida. Agar shohni olib qochadigan bo'lsa, masalan, J2 ga u holda ot C2 yurishi ruhga hujum, otni himoya qilishdan chalg'itish maqsadida. Agarda J3 yuradigan bo'lsa, yagona katak himoya qilib ushlab turish. U holda mana bunda taktika bor va vilka bo'ladi, baribir ruhga hamda shohga va qorlar ortiqcha ot bilan o'yinni davom ettirishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun Anirgiri H5 yurishidan keyin bu narsalarni albatta oldindan ko'rdi va ot bilan H5 ga tegdi, piyodani urishdan boshqa narsa topa olmadi. Ruh E1 ga, D1 ga va mana bunday shoh D piyodasi oldinga qarab ketdi va oxirgi yurish barsida ot F1 yurishidan keyin Anirgiri mag'lubiyatini tan olmoqda va birinchi tiebreakning o'yinida Nodirbek oldinga chiqib olmoqda. Shunchaki mana bu D piyodasi to'xtashning iloji yo'q. Keyingi yurish ruh chekiga o'tadi, misol uchun A bir katagiga va D piyodasini to'xtatib qolishning hech qanday iloji bo'lmaydi do'stlar. Tiebreakning birinchi o'yinidagi mag'lubiyatidan keyin Anirgiriga faqatgina g'alaba kerak, agar musobaqani davom ettirishni xohlasa. Shuning uchun birinchi yurishni D to'ridan boshlab, keyinchalik Nodirbek Avsatorov eski hincha himoyani 4 ta ot variantini tanlamoqda. G'alaba qilishga harakat qilib ko'rish kerak edi. Mana hozirda Nodirbek Avsatorov filning E3 kirmoqda, C5 dagi otni olish bilan keyinchalik E5 dagi hujum ostiga qolish uchun himoya fersa yetdi. A3 yurishi odji to'rga filga hujum. Mana hozirda C5 dagi otni olishga qaror qildi Nodirbek Avsatorov. Shunchaki qolaning prichoskasini buzish maqsadida. Keyinchalik ot E1 ga otga hujum, otni olib qochmoqda Anirgiri va otini D3 ga tegib joylashtirmoqda Nodirbek Avsatorov. Hozir hamda E hamda C piyodasini bosimda ushlab turibdi. Hozircha ular himoya ostida. Keyinchalik esa partsada B3 yurishi, hozir endi qorlar A4 yurishni qiladigan bo'lsa, u holda B4 yurishi yuzaga keladi, piyodani oldinga chiqarish maqsadida. CD yurishi, CD va B5 yurishi. Va mana bu vaziyatda Nodirbek Avsatorov uchun eng yaxshi variant albatta o'z piyodasini A4 katagiga yurish kerak edi. Agar B4 yurishi bo'ladigan bo'lsa, u holda ot B5 fil bilan oladigandan keyin javoban olish va mana vaziyatda E to'rdagi piyoda hujum ostida qolgandek ko'rinishi mumkin. Lekin taktik zarba bo'ldi. Ot roda B to'r yurishi va javoban olishdan keyin ko'rmoqdamizki, E to'rdagi ot himoyasi qolib ketmoqda va javoban qaytarib olish mumkin bo'ladi figurani. Keyinchalik o'z filini C to'rga joylashtirish mumkin, yaxshi bo'lgan katak oqlarning fili uchun. O'z navbatida E hamda mana bu C piyodalarga hujum qilishni boshlashi mumkin edi. Ushbu holatda pozitsiya absolyutna teng holatda edi. Lekin Nodirbek xatolikka yo'l qo'ymoqda. Ozotini B2 ga yurdi. Biroz cho'chigan bo'lishi mumkin mana piyodalarning oldinga kelishidan. Mana Anirgiri esa albatta oldinga qarab yurishni davom ettirdi. C to'r, BC hamda B to'r yurishni qilmoqda. A piyodasiga hozir hujum. Javoban olishdan keyin esa yana javoban olish, otga hujum. Ot A to'rga, ruh A5 ga hozir D piyodasi endi hujum ostiga qolmoqda. Keyinchalik o'z ruhini A8 ga olib kelib, ustma-ust qilgan holda A linasi bo'yicha davlina qilishni xohlamoqda. Fil D1 ga, keyinchalik fers D3 katagiga ko'chadi va fil himoya qilib turgan holatda
joylashtiradi. Chunki mana bu ruhlarning otni oladigan bo'lsa, javobini olishdan keyin Ferz hujumasi qolib ketish mumkin. Albatta Ferzni evakuatsiya qilish kerak. Ruh A'da 8, Ferz'da 3'ki hazır mı kormaktanız ki fakat kendi filmin gözde hamile kaldı. Ferz umumun katlaşma yaptı. Filtse 5'ki. Filmde juda ham yaxshi bo'lgan diagonalga joylashtirmoqda. Keyinchalik D to'ri kelishi mumkin. Ushbu diagonalni albatta juda ham katta kuchga ega bo'ladi qora yurakli fil. Chunki uning hozir doskada raqibi yo'q. Partiyada keyinchalik fil bo'yi uch yurishi bo'lmoqda. H6 yurishi va ushbu pozitsiyada Odilbekning pozitsiyasi juda ham og'ir ahvolda. Unda hozir bitta piyoda ortiqcha bo'lishi mumkin, lekin o'z navbatida inisiativa, ya'ni ideya oqqorlarning qo'liga o'tmoqda. Ferz 2, Ferz A7 yurishi hozir otga hujum qilmoqda, bosim boshirmoqda. H3 yurishi hozir chaqirmoqda Abdusattorov, fil D4 yurishi. Hozir B2dagi otni olish bilan kelinsa, mana bu A1dagi ruh hujum ostida qolib ketadi, javobini olish yo'q. Shuning uchun o'z ruhini A2ga olib qochmoqda Nodirbek Abdusattorov. Mana bu joyda Anyashgiri hal qiluvchi zarbani bersa ham bo'lardi uje. Ya'ni fil bilan olish kerak edi mana bu yerda otni. Javobni fil bilan olishdan keyin esa fil uradi A to'r yurishi. Ya'ni bitta ortiqcha figuraga ega bo'lishi mumkin edi. Shu paytda uje bo'ldi, figurani yutib oldi. Bilmadim nimaga bu variantga bormadi Anyashgiri. Har holda partsida bunday yurish bo'lgani yo'q. Partsida Anyashgiri shunchaki ruhini A6ga olib qochdi. To'g'risi men tushunmadim nimaga bu yurish bo'lganini. Harakat qilib ko'rdim. Bilmadim, agar sizlar topgan bo'lsangiz, kommentarda yozib qoldinglar o'zingizga fikrni. Partsani esa ko'rishni davom etamiz. Nodirbek albatta otini himoya qildi, bo'ldi. Endi hozir ot himoyasida partsida ruhda 8 yurishi bo'lmoqda va ot C3 yurishi bo'ldi partsida. Ushbu vaziyatda ko'rmoqdamizki, otni olish mumkin emas, mana bunday taktik usul oladigan bo'lsa, A6dagi ruh hujum ostida qoladi, lekin biroz kuchsizroq yurish hisoblanadi. Yaxshi ushbu vaziyatda Ferzni E2 ga yurish kerak edi mana tarzda, ya'ni mana bu C linasini olib qochish kerak edi ruhning mumkin bo'lgan zarbasidan, rengenidan va o'z navbatida C piyodasini himoyada ushlab turishi mumkin. E piyodasi ham himoya ostida. Ko'rmoqdamizki, pozitsiya normal holatda bo'lardi. Ustunlik qorlarda bor, lekin har holda yaxshiroq pozitsiya bo'lardi. Lekin Nodirbek otini C3 ga yurdi va ruh A3 yurishdan keyin ko'rmoqdamizki, endi rostdan ham otni olish imkoniyati paydo bo'lmoqda. Qorlarda chunki ruh hozir himoya ostida, shuning uchun olish mumkin. Nodirbek Abdusattorov o'z otini D3 ga yurmoqda mana bu tarzda. Va bu ham qo'pol xatoliklardan bittasi hisoblanadi. Chunki E piyodasi endi hujum ostida qolmoqda. Anyashgiri albatta oldi. Hozir material bo'yicha texnik va o'z navbatida otni olish bilan xavfni yuzaga keltirmoqda. Abdusattorovni o'zi olmoqda otni va fil uradi A1 yurishi sifatni berishga majbur bo'ldi. Keyinchalik C5, ruh A2, Ferzlar ham doskani tark etdi. Filga hujum, fil C4ga, fil F5 otga hujum, himoya va fil D4 yurishi. Oqlarda hozir ikkita markaziy proxodnoy piyodalar bor. Mana bu qurbon qilingan sifatni evaziga. Lekin o'z navbatida hali pozitsiya juda ham aniq emas. Ya'ni insoniy jihatdan albatta ushbu yerda g'alaba uchun yoki bo'lmasam durak uchun kurashish kerak bo'ladi. Partsada keyinchalik Nodirbek o'z shohini F1 ga olib qochmoqda, lekin yaxshiroq yurish albatta shohni H2 ga olib qochishi kerak edi. Nimagaligini hozir ko'rib o'tamiz. Chunki Anyashgirida juda ham yaxshi imkoniyat bor edi, g'alaba qilishi mumkin edi. Va u ham bo'lsa qanday yurishadi hozir birgalikda ko'ramiz. Fil bilan E4 katagida olish kerak edi otni. Javobini olishdan keyin esa fil uradi C5, mana bunday zarba bor. Va ot bilan olgandan keyin esa ruhni C linjasiga olib kelish mumkin emas darhol. Bu qarashda hozir ikkita figura hujum ostida. Lekin oqlarda mana bunday D6 yurish topiladi. Otni oladigan bo'lsa holda D7 va ko'rmoqdamizki D piyodasi proxodnoy piyodaga o'tib ketishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun ruhni birinchi bo'lib orqadan olib kirish kerak. Ruh A1 yurishi, shoh E2 yurish bo'ladigan bo'lsa holda ruh C1ga va endi mana hozir ham ikkita figura hujum ostida himoya qilishning iloji yo'q. Bu holda shoh berish mumkin bo'ladi C3 katagida. D4 katagini piyoda egallab turibdi, shoh qochishga majbur va endi mana bu C4dagi filni olishi mumkin bo'ladi. Va mana bu pozitsiya albatta to'laqonli qolining foydasiga piyodalar birma-bir yiqiladi, ortiqcha sifat bilan o'yinda g'alabagacha olib borsa bo'lardi Anyashgiri. Lekin partsida Anyashgiri ushbu narsalarni ko'rmadi yoki topa olmadi. Xullas, partsida shoh F8 yurishni qilmoqda. Keyinchalik Nodirbek piyodalarni oldinga surishni davom etdi. G4 kadagida figura almashdi. Lekin endi kech. O'z filini berishga qaror qildi mana bu ikkita piyoda evaziga va ko'rmoqdamiz pozitsiya hozir ruh qarshi ikkita piyodasi bilan ikkita yengil piyodaga eng shubli yuzaga kelmoqda. Anyashgiri figurani qaytarib oldi. E5 ga hujum, himoya va Nodirbek Abdusattorov o'ziga xos
yarasha bir qo'rg'on hosil qilib olmoqda, ya'ni o'tib bo'lmas. Anjirish kelish harakat qildi oxirigacha. G5 katagini ham ko'rmoqdamizki, hozir ot egallab turibdi, shoh ichkariga kirishning iloji yo'q. Va ushbu qo'rg'ondan albatta o'tishning ilojini topa olmadi Anjirish kelish. Va bu yo'lga albatta oxirigacha ham harakat qildi, bir nimalarni o'ylab topishga, lekin Nodirbekning qo'rg'oni buzilmaydigan qo'rg'on deb bo'ldi va hattoki mana bu yerda Y-piyodasi oldinga o'tib ketdi. Ot Y5 yurishdan keyin ko'rmoqdamizki, Y-piyodasini ruhni zarbasidan olib qochmoqda va keyinchalik Y-piyodasi shunchaki terziga o'tib ketadi. Mana shu yerga kelganda Anjirish kelish mag'lubiyatini tan oldi do'stlar. Demak do'stlar, mana shunday tarzda ushbu partiya o'z nihoyasiga yetgan edi. Ko'rmoqdamizki, Nodirbek Avsaltorov o'zining yosh bo'lishiga qaramasdan 16 yoshidayoq unda chempionlik ruhi borligini va juda ham katta kelajakka ega bo'lgan shaxmatchiligini yana bir bor ko'rsatgan edi o'sha paytning o'zidayoq. Har holda jahon kubogida top shaxmatchiga qarshi 1-6 finalda qatnashish albatta bu juda ham yaxshi natija 16 yoshli bolaga. Va shu bilan birgalikda sizlar bilan Nodirbek Avsaltorovning o'tmishi to'g'risida va yoshlik chog'idanoq kuchli shaxmatchi bo'lganligi to'g'risida bir qator tanishtirib o'tishni maqsad qilgan edim. O'ylaymanki, buning uddasidan chiqdim va video sizlarga ma'qul keldi degan umiddaman do'stlar. O holda bitta like hamda o'z fikringizni kommentariyada yozib qolishingiz mumkin bo'ladi. Mana sizlar bilan xayrlashaman. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar do'stlar.